Rain in the forecast for an already waterlogged New York City. The metropolitan area was left swamped by about 22 centimeters of rain. New York City and Long Island were both put under a state of emergency. Weather and city officials say at least one spot in Brooklyn recorded 6 centimeters of rain in a single hour. The deluge flooded subway lines and highways, stranding many customers. Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Fikrlayman hammalaringni xonadonlaringda tinchlik, omonlik, osoyishtalik hukm surubdi deb. Bugun 29 sentyabr 2023 yil, men New York shtatda. Bugun ertalab qattiq jidon yomg'ir yog'di. Tinmasdan yomg'ir yog'di. Xabarlaring bor, hammamiz telefonlarimizda ogohlantirish oldikki, mana shu yomg'ir bo'yicha ko'rayotganlaringdek, orqamda men bekora suvni ko'rsatmayapman. Suvni ko'rsatayotganim o'zim ham ikkita mijoz bilan. Hozir bir sekund. Metro o'tsin. Uzr so'rayman, tepada metro o'tdi, ovoz ketdimi, ketmadimi bilmayman, shuning uchun pauzani bosdim. Okay. Ko'rayotganlaring orqamda suv juda ham baland edi. Ikkita mijoz bilan suvni o'rtasida moshin bilan to'xtab qoldi. Moshin hamon yurmadi. Ya'ni moshinimning ichida suv kirdi. Faqat moshinimning ichida emas, ya'ni motorning ichida ham suv kirdi. Men atrofda sizlarga ko'rsatay, birinchi nima haqida gapiryapman sizlarda. Suv agar ko'rayotgan bo'lsangizga mana shu yergacha suv edi. Uni balandligi 1.5 metr tepa edi. Bu albatta haydovchining xatosi, bu albatta mani xatoyim. Mana shu narsani ko'rib turib, lekin fikrladimki, ichidan o'tsam, men o'tib ketaman deb. Lekin xato qilganman. Ana bu bizning mashinamiz. Biz hozir mashinada chiqardik. Masalaga tushunishlaring uchun ko'rsatishim kerakki, mana shuncha suv edi. Eshikni ochsang, suv kirar edi. Bu yomon. Ya'ni mashinamizning ichida, motorning ichida suv kirdi. Menga imkoniyat bo'ldi bugun mana shu videoni qilishga. Ya'ni biz bugungi videodan savolga javob topamiz. Ya'ni qaysi savolga javob topamiz? Xo'sh, mashinam suvning ichidan o'tolmadi-da. Mashinam motoriga suv kirdi. Ana endi ikkita savolga javob topamiz. Ya'ni birinchi savolni shunday qo'yamizki, albatta biz tushunib yetamizki, moshinda biz ustaga olib borishimiz kerak, to'g'rimi? Ya'ni buni motorini faqatgina usta to'g'rilay oladi. Motorini faqatgina usta tozalay oladi. Birinchi savolni shuna qo'yamiz. Ya'ni xo'sh, bu havoda, yomg'irli havoda mashinam suvda o'tayotganda motorga suv kirdi. Men mashinamni ustaga olib borishim kerak. Birinchi savol. Ustaga olib borsam ustani pulini men to'laymanmi? Yoki havodan kelib chiqqan holda men pul to'layapman insurance-ga, bu narsani insurance to'laydimi? Kim to'laydi? Degan savolga javob topamiz. Ya'ni qaytaraman, men to'laymanmi motorni pulini tuzatish uchun ustaga, yoki insurance to'laydimi? Shuning uchun bugun menga imkoniyat bo'ldi mana shu videoni qilishga. Mana shu yerda aytib o'taylik, shu bu video bir kun mobaynida olinmaydi. Bugun tugatilmaydi bu video. Bu haftalab mobaynida ketishi kerak. Ana sizlar bilan biron hafta yoki 10 kun mobaynida mana shu savolga javob topamizki, men to'laymanmi motorni tuzatishim uchun, yoki insurance to'laydimi? Rezultatni ko'rib boramiz. Agar men to'lasam necha pul bo'ladi? Insurance to'lasam necha pul bo'ladi? Mana shu videoni boshidan oxirigacha ko'rsalaringiz, agar fikrlayman, sizlarga ham javob bo'ladi deb. Hozircha birinchi vazifamiz tow truckga qo'ng'iroq qilib, mashinani bir balo qilib ustaga olib borish. Xo'sh, yana bitta informatsiya. Hozir tow truckga qo'ng'iroq qildik. Tow truck menga $300 beryapti. Manhattan'dan Brooklyn'gacha yetib borishga. Lekin bundan tashqari grupada aytib o'tdim, kishto Uber'da ham tow truck bu. Ya'ni siz ko'chada qolsangiz, agar Uber'da tow truck
tow truck'ni chaqirib, mashinangizni olib ketishingiz mumkin. Endi prosta savol berdi, qaysi arzon tushadi menga degan o savol meni qiynayapti. Unisi $300 deyapti. Bunisi men senga yuboraman deyapti. Endi bilmayman, bu yerda hech qanaqa narx demayapti. Endi qiziq, qaysi birinchi bo'lay ekan? Qaysi birinchi kerak ekan? Qaysisining servisi zo'r ekan? Bu Uberdiki bu. Bu Uberdiki. Hay, hozir ko'ramiz qani. $300 ikka rozi bo'lamizmi yoki bular ham lekin men fikrlayman, bular ham keladi, mashinada ko'radi. Jahonjon deydi, I'm sorry deydi. Men seni hani kecha chiqarib qo'yishim mumkin deydi, lekin men u yoqqa cho'lib bormayman desa kerak, mani fikrim. Agar kimda kim opti bo'lsa, agar kimda kim agar mana shu narsadan Uber tow truckdan o'tgan bo'lsa, agar pastda kommentlaringni qo'yinglar. Kommentlaring boshqalarga bir yordam berishi kerak. Faqat videodan emas. Sizlar ham yordamlaring juda ham muhim bizda ishimiz uchun. Pastda kommentlaringni qo'ydiringlar. Hamma qizig'ini aytaymi? Shu jonimga darmon bo'lish uchun Uber menga yordam berishi uchun уже клиент menga yozibdi. Уже клиент Uberga жалоба qilibdi-ki, men suvda ichiga qoldim. Men ishimga kech qoldim deb. Уже mana Uber menga claim yozibdi. Ha, jonga mana qilib qo'yinglar, we receive it. Mashinangda уже problema bo'libdi deb. Mana shu yerda именно bitta narsani aytib o'tay sizlarga, agar tagida sizlarda sariq bo'lsa, bu narsaga javob berish kerak. Albatta, gruppada mu ko'pchilik, mana shu yerda aytib o'tay, gruppada ko'pchilik Uberga javob bermasligi uchun, ya'ni sariqni ko'radi, jalba oladi, sariqni ko'radi, javob bermaydi-da. O'sha javob bermasligi uchun ko'pchilikda akkaunti yopilib qoladi. Mana именно ana shu narsani ko'rsatmoqchi edimki, agar sariq bo'lsa, demak, bilmayman, qizil bo'lsa, sariqmi, qizilmi, mana shunaqa holat bo'lsa, demak, mana shunga biz ham javob yozishimiz kerak, report yozishimiz kerak. Nima bo'lganini boshidan oxirigacha tushuntirib berishimiz kerak. Именно ana shu yerda aytib o'taman. Yozayotganimizda professional darajada, chotki, o'zimizda tilda emas. Chotki yozish kerakki, shu ertaga akkauntimiz yopilib qolmasin. Ya'ni bu yomg'ir mening ham akkauntimda zarar. Ya'ni hozir men bunga javob bermasam, bular o'ylaydiki, klient o'ldi yo klient biror narsa bo'ldi, avariya bo'ldi, bu biror narsa bo'ldi. Ya'ni Uberda tepada o'tirganlari yomg'irni ko'rmaydi ular. Tashqarida nima gap bo'layotganini ular ko'rmaydi. Ular faqat klientni mijozni tomonini oladi xolos. Shuning uchun davom etamiz. Tow truckga qo'ng'iroq qilamiz, ketamiz hozir. Ustoga qarab. Xuddi bir aeroportga mijozni kutib o'tirgandek, mana 1.5 soatdan beri mashinada kutib o'tiribman. Tow truck yo'q, tashqari shunday yomg'ir yog'ibdi tinmasdan. Yana boyagi nuqtaga qaytamiz. Ya'ni hozir menga Uber tow truckga qo'ng'iroq qildi. Endi Uberdan o'sha ko'chada mashinalar buzilib qolsa, agar o'sha organizatsiya qo'ng'iroq qilibdi. Uberda hamma narsa bepul deyilgan, applicationda hamma narsa bepul deyilgan, lekin hozir menga qo'ng'iroq qilibdi-da, seniki full coverage mi mashinang deyapti. Agar full coverage bo'lsa, men senga yordam bera olaman. Full coverage bo'lmasa, agar I'm sorry deyapti. Shuning uchun men bu yerda qarib to'lgan edi-da, qo'ng'iroq qildi. Shuning uchun hozir yana restart bo'ldi. Ya'ni qaytmanga qo'ng'iroq qildi dedim. Toy aytganimdek, bu yerda shu kallani o'ylatirib qo'yadigan savollar juda ham ko'p deb bu situatsiyada. Nima qilish kerak? Qaysi to'g'ri? Qayga boray? Kimga qo'ng'iroq qilay? Qanday qilib men mashinada tejay? Nimagaki hammamizning maqsadimiz bir tejash. Mana shu vaziyatda tejash. Tejamasak borku, ishlay olmaymiz bu yerda-da. Hamma pulingiz ketavursa, chiqavursa, bunisi olsa, unisi olsa, unda ishimiz da baraka bo'lmaydi. Kutamiz. Oradan 5 kun o'tdi. Bugun 4-oktyabr. Havo juda musaffor, juda chiroyli havo. Ana biz hali ham mashinani yo'lga qo'yish uchun yo'lga qo'yishda mashinada
xarajatini tejash uchun juda ham ko'p ma'lumotlarda izlanish olib bordik. Tejaylik mashinada deb. Kecha insurance kompaniyaga kelib, mashinada insurance to'laydimi degan savollarga javob topish uchun kecha keldikdi. Kecha lekin video qila olmadim, uspek qila olmadim. Bugun mashinada turib videoni qilibmanki, shu dalil uchun, ki men kecha mana shu yerda keluvdim deb. Shu uchun bu yer ozgina shovqinli joy, agar ruxsat bersalaringiz, agar shovqinsiz joyga boraydi, ma'lumotimizni davom ettiraylik. Ovoz noqulayligi uchun, tovush ko'chada yuqori bo'lgani uchun, noqulayligi uchun o'zimni uzrimni so'rayman. Mana bu yerda ko'chada keldim. Ishsizmiz, ish yo'q. Mashina ustaxonada. Hikoyamni davom ettiray. O'sha kuni mashinani ustaga yubordik, totra qildik. Bu o'sha sentyabr 29-chi chislo edi, ya'ni chislosini biz videoda aytuvdik. Mashinani ustaga yubordik. Bizda o'sha yerda ikkita savolni qo'yuvdik. Ya'ni savol shundan iborat ediki, mashinani tuzatish uchun kim to'laydi? Insurance to'laydimi, men to'laymim, to'laymanmi? Mashinani tuzatish uchun. Mashinani ustaga borganimizda usta bilan maslahatlashganimizda bizda 4 ta variant berdi. Haqiqatan o'sha 4 ta variantdan tashqari boshqa narsa yo'q ekan. Ya'ni birinchi variant bizga aytdiki, insurance da harakat qilasan dedi, insurance da. İkinci variant, men tuzataman, men sanga narxini nechi pul bo'ganini keyinroq aytaman, bo'ganimdan keyin ikinci variant. Uchinchi variant, bizga taklif qilgani, agar ikkinchi variant ishlamasa, ya'ni mashinani men tuzatmoqchi bo'lmasam, agar u menda mashinani sotib olishni taklif qildi, uchinchi variant sotib olishdi. Lekin juda ham arzon narx berdi, menga yoqmadi. Bitta kuzovi uchun motorsiz, motoring ketdi uje dedi, motoring uje bo'lmaydi dedi. Motoring ketdi, o'sha motoring ketgani uchun bitta kuzovi uchun 1000 dollar beraman dedim. Aytdi, "Ey, 1000 dollar kam" dedim. 4-chi variant, "Bo'ldi, tamam, yangisini olasan" dedi. Shuning uchun hozircha bizga yangisini sotib bo'lish bu kistaga to'g'ri kelmaydi. Ish ko'ribsizlar, o'zlaring juda ham slabi, ish sati tushib ketgan. Men 10 yildan beri taksida yursam, 10 yildan oxirgi statistikani aytamanki, Uber yoki Lyft o'tgan galdagida ovul avvallarigida zo'r to'lamayapti hozir. Ya'ni bugungi kunda mashina sotib bo'lish bu to'g'ri variantlardan biri emas. Xo'sh, endi o'sha 4 ta variantdan birinchisiga kelamiz. Birinchisi ya'ni insurance. Hammamiz tejashni xohlaymiz. Tejash kimga kerak emas, tejash hammaga kerak. Men ham tejayman. Menda ham oila bor. Men ham shu Amerikada tejash bilan yashab kelganman. TLC'da ikki xil insurance bor. Ya'ni birinchisi liability, ikkinchisi full coverage. Men ishonamanki, shu TLC industriyasida ishlaydigan hamma haydovchilar faqat birinchisini oladi, liability'ni oladi. Liability bu nima? Liability insurance bu sizga biror narsa bo'lsa, avariya bo'lsangiz, ya'ni oddiyroq qilib aytganda odam uchun to'lanadi, metal uchun to'lanmaydi. Mashinani metali uchun to'lanmaydigan insurance ga liability deyiladi, ya'ni sizga biror narsa bo'lsa, mijozingizga biror narsa bo'lsa, tashqaridagi u mashinga, u mashinni metali uchun va o'sha mashina ichidagi odami uchun to'laydigan insurance deb biz liability deymiz. Ya'ni men ishonamanki, taksi industriyasida ishonamanki 90% desam ham adashmayman, 90% haydovchilar faqat bitta insurance to'laydi, liability'ni to'laydi. Ikkinchisi full coverage. Full coverage bu boya aytganimdek, mashina uchun to'laysiz. Mashina uchun to'laysiz. Ya'ni metal uchun to'laysiz. Adelni o'zingizdan tashqari, mijozingizdan tashqari metal uchun adelni to'laysiz. Uni narxi g'idata 1 yilda 2000 dollarni tashkil qiladi.
2000. Liability 3000'den 5000 geçe. Şimdi bu kimde driver license'ını pointlerden kilip çıkan holda 3000'den 5000 atrofı da hemen iki harxil. Bir yıllık. Onaki 2000. Yani bu gidete bizge 6000 dolarga bir yılda 6000 dolarga çöptü. Eğer ikonunu kışsak. Çünkü köpçilik haydovchilarimiz imminni ana şu ikinci kısmını yani ikinci insurance'dı. Metalga tölash insurance'ını tölemeydi. Çünkü manam insurance'ki keganımda insurance'da manam bileman ki harakat kıldım ki işte liability insurance'dan birincisinden maşina uçun, metal uçun bunu narsa oluş mümkün yok ya da konkretni cevap yok deyip kıyılgan ki biz fakat insan uçun, adam uçun. Odam uchun to'lamiz, lekin metal uchun to'lamaymiz. Demak, o'sha 4 ta variantdan birinchisi insurance uje tamom. Insurancedan biz pul ololmaymiz. Ana endi bu yerda sizda tavsiyam nimadan iborat? Tavsiyam qarangda 1 yilda 2000 deman ekonom qilaman deb 2000 dollar deman tejayman deb mana bu bugun mana shunaqa bo'lishimni men bilmasdim. Agar edi men 2000 dollarni o'sha aytaylik 3 oy 4 oy yildi boshida o'sha hammada mart oyida yangilash kuni bo'ladi. O'sha mart oyida men 2000 dollarni qanadir qismini full coverage'ga to'laganimda, kompaniyaga to'laganimda bugun men sud ichiga tushganimda ochiq oydin ayta olar edim ki Klasonlilar Suudi içi getişip kolde mange pülünü tölengiler deyip. İyi kızıqı şundan iborat ki man maşinaga total lost klişima mümkün idi. Agar Suudi içi getişse agar insurance ki töleganımda total lost klişima mümkün idi. Total lost degeni man Özbekçeyle baytay total lost degeni insurance ki motion kayta tiklenmaydı ve insurance kampanyası sizge yangi maşina sotu bolu beradı. O shartnomada shunaqa ko'rsatilgan. Shartnoma bajariladi, o shartnoma ishlaydi bu yerda. Agar siz insurancega pulni to'lasangiz aka, shartnoma 100% ishlaydi. Qarang, endi 2000 dollar to'lamaganim uchun hozir biz ustoga boramiz. Ustoni endi ko'ramiz, usto bizga yaxshi xabar bor dedi, bilmayman nima xabar. Fikrlayman, Allohdan so'rayman. Motorimni agar qaytarib bergan bo'lsa, lekin ishonmayman shu motorim bo'lganda endi baribir hozir bir narsa demayman. Ana shu uchun endi birinchi variant tushdi. Insurancedan biz hech qanaqa. Endi bu mani nimamda. Endi mani holatimda men uje birinchisidan bo'ldi, tamom. Endi ikkinchisiga o'tamiz. Kistamdan to'layman. Endi ikkinchi savolga javob topamiz. Kistamdan to'layman deganda hozir ustoga boramiz, ustoni ko'rsataman. Qani usto bizga o'sha mashinani qildirishda necha pul bizdan oladi? Davom ettiramiz. Xo'sh, ustoxonaga yetib keldik. Ustoxona 16-28 Magnolia Avenue'da. Mana shu yerda bir narsani kelishib olaylik. Ustoxona bu reklama sifatida qilinmayapti. Bu reklama emas. Biz reklama qilmoqchi emasmiz. Prosta bugun o'sha bugun holatni tushmadingiz, gol emas. Bugungi holatni sizlarga prosta ko'rsatish. Assalomu alaykum usto bu. Bu kishi bizni usto bo'yamiz. Hozir tanishdik. Yaxshimisiz? O'zingiz tinchmisiz? Assalomu alaykum. Ana qarangda usta bu texnologiya qiziqda siz bilan mana bugun birinchi marta ko'rishyapmiz. Juma kuni edi, 4-oktyabr kuni biz shu suvga tushganimizda sizni ko'rmasdan turib hammasini shu telefon orqali shu kunga qadar hal qilyapmiz ishimizni. Hozir mana bu bitta metro o'tsin. Noqulaylik uchun uzr so'rayman. Ustobo o'zingizni tanishtirasizmi? Men bo'yi aytganimda ustobo bilan faqat telefonda gaplashganimizda, lekin o'zlarini men bugun ko'ribman. Ustobo o'zingizni tanishtirasizmi? Endi ismim Obod, men shu yerda ishlayman, ko'pchilik taniydi. Aha.
Şöyle işleyin ana kadar. Bana bu 4-5 yıldan beri özel kaskım motor, motorist. Aha. Elektrikim kolum dönkeledi. Aha. 4-5 yıldan beri şu soğuk adamım. Buna kadar iş kigen. Keçeyen bir tasını çıkardık, suyu çıkan eken. Lakin o adam köygen joy suyu tölgen. Kaynamagan eken. Dostu kaskarıya çıkan, karagan ki moşuncu suyu. Ama suyu kereyen böyse ilacı boğraça onu razbela kılış gerek. Moşuncu. Aha. Eğer üç günden artık tursa o zengiler rastlası çıkar. Durmaydı o. Bugünkü... Boğraça razbela kılıp içini kurutuş gerek. Bugünkü videomuz, apşe şuna oganda, maşına suyu tuşsa, nima holat kılış gerek. Umman. Sizga savol bilan murojaat qilmoqchi edim da. Savol bu yerda New Yorkda endi yomg'irlar juda ham ko'p bo'ladi. Yomg'ir, toshqinlar juda ham ko'p bo'ladi. Endi meni ham xatoyim, men ham bilib qilmaganman, suvga tushaman deb. Lekin ko'pchilik mana shu xatoga yo'l qo'yadi haydovchilar. Haydovchilarga suvga tushganda tavsiyangiz nima bo'ladi? Nima degan bo'lar edingiz tavsiya sifatida? Birinchidan, bunaqa noqulay ob-havoda chiqmagan ma'qul. Degani umuman ishlamanglar unaqa emas. Chiqqan taqdirda ham suvga tush keldingizmi, harakat qiling, kirmaslikka. Bittasini qo'yib yuboring, hayve bo'lsa ham sal avarenkani yoqib, sal chetga o'tsangiz, frontasi o'tadi. O'sha orqali mashin qancha suvga ketganini ko'rasiz. Rujja kirib ketsa, kirmagan ma'qul. Endi siz deyotganingiz xavfsizlikdan kelib chiqqan holda endi uyda o'tirgan ma'qulroq demoqchisiz, to'g'rimi? Lekin ha, hozir 100 so'm, 200 so'm, ja bo'lsin 500 so'm ishlayman deb motorni almashtirishga to'g'ri keladi keyin. Tushundim. Obidaga endi sizga savol. Qarang. Men siz bilan telefonda gaplashganimda endi hamma amallarni yarim soatlik videoni ichiga kirgizib bo'lmaydi. Hamma gaplarni videoga kirgizib bo'lmaydi. O'sha siz bilan telefonda gaplashayotganimda siz menga aytdingizki, 90% mashinangiz yonmaydi degan bir fikrda aytganingizda men juda ham sarosimaga tushib qolgandimki, shu mashinasiz qolamanmi debdi. Mahoratingiz nimadan iborat bo'ldiki mening mashinamda hozir guruhimizga aytaylik mashinam yonyapti hozir yondiramiz buni birinchi marta mashinani hozir yonamiz bu kishi menga aytdilarki mashina tayyor deb nima mahorat qildingizki mashinam ishlab ketdi men bilishim bo'yicha suvga kirsa agar 90% 80% haydovchilarni bilamanki mashinasi yonmaydi siz nima mahorat qildingiz mashinam ishlab ketyapti shofir haydovchining eng asosiy ashibkasi xatosi suvga kirgandan keyin zarar qilishga harakat qiladi. Sizni baxtingizmi endi xudoning taqdiri ekan. 6 ta Porsche'ga suv ketgan, startyor bura olmagan. Ana yonadigan bor-ku, ana start. Aha, aha. Tiqilib qolgan. Agar bitta ikkitasiga kirgan bo'lsa, u majburlab aylantiradi-yu, Porsche'ni sindiradi o'sha payt. Aha. Porsche'ni sindiradi, tamam motor ketdi degan. Ha. Sizikida 6 tasi ham suvga to'la edi, o'shuncha aylantira olmagan, qotib qolgan. Tushundim. Uni onu razberat kılıp kini aylantırasız. Aha. Sularını çıkarasız. Kini boşluk joy paydoluları. Joy paydoluları. Aha. Yani özde terasız. Ketken narsalarını almıştırasız. Aha. Uşağından kini zahat buradın. Okey. Endi karan. Hayda uçu çüşünüp oluşu uçun. Suga tüşkanınızda moşunu ölçüp kalganda demek moşunda tegin maslik gerek demek siz. Tavsiye umuman yürüzüş gereğmez. Suda çıkarışta hitarı bösem çıkarış gerek de ustoga yondurmasından opkiliş gerek öşe zahotunu özdü. Ana şunun da şans köprü. Şans köprü buladı. Manda demek profesyonellik endi borda bizim neçilden beri haydovchimiz manam suga tüşkanımda maşinanı yokmadım. Bilemek işte yoksan problemi buladı. Suda cizde turupsuz maşina kanayı yokadı. Uje bilamanki mashinaga motor kirib, motorga uje suv kiribdi. Demak, meni mashinani yondirmaganim, mashinamni saqlab qoldi. Mana shu narsa. Yana bitta savol. Yana bitta savol. Noqli ovoz noqlayligi uchun uzr so'rayman. Yana bitta savol. Endi hammada mashina har xil, endi bir kishida Sienna, bir kishida boshqa narsa. O'rtacha agar shunaqalar suvda mashina tushib qolsa endi hamma savol beradi-da, aka siz necha pul bilan tuzatdingiz mashinangizni degan savolni qo'yadi. Endi xohlasangiz manakini ayting guruhda, o'zim ham bilmayman necha pul bo'lishini. No, o'rtachasini ayta olasizmi? Imminna haydovchi bilishi uchun mana shunaqa holatda necha pulga tushadi? Endi bu narsani aytish qiyin, avvalo kamida bir 4-5 marta moy almashtirish kerak. Aha. Ichida suv qolmasligi kerak mashinaning. U bora-bora nima deydi?
Kanserini ötkazadi bar usul. Taxmin narxi necha pul gidata? Prosta haydovchi bilishi uchun narxi. Kuyishi mumkin. Uni alohida narx unga programma qiladi. Bu har xil vaziyat bo'lishi mumkin. Endi 500 dan boshlanadi, u yo'q ketdi. Ketdi da. Ну, вообще моторды алмаштырыш 7000 да, энди 6-7000 атрофида. Бүгүнкү күн нархыда 6-7000. Сизге адашмасам, бирок айткан жокки. Жок, мен интернеттен издеп көрдүм, нече пуллугун. Ха, то бияка келгенимче, энди азыр маалыматты билесиз-го, маалымат ташкарыда жүздөн көп компьютерде. А, биттеси мындай деди, биттеси мындай деди. Туура, гапыңыз туура. Хаммада ар кыл шакылланады. Но лекин нақты берсеңиз ага группамызды жүдөн чиролу болардды да. Но ха билди. Атрофан түшүнүп болдуки гидета мен шунча 500 дан 3000 4000 ле атрофида кетсе керек. Видеону окурда өзүмө айтам анеш пуллугун өзүмдүкүн. Овидака яна группамыз үчүн бронто капыңыз бормы? Мен бермеген саволлор ичинде жок айтып өтмөгөн фикирлериңиз бормы? Энди бу ям неме дейди бир восита bugünkü kunda maşın. Karab yürüşerdi, dekin koyul koyanım, çünkü bir tık etse ok gelişerdi de özünüz ikiler. Özünüz deyem şuna kal, bir yere deyem şuna kal. İlacı borçça su bilen muayge cideyem ihtiyat bölseler, maşın kırk hızmat kalır. Rahmat. Fikirleyman, savollarına cevap toptuk deyip, narkını hala mahum bir polupte. Özüm astakin ayeti yoraman hiçbir büganını. Tavsiyeleri cüdam doğru, tavsiyeleri ehtiyat bölmemiz, maşinamızı suyu kördük, hareket kılamız, o bana maşina yondu, karan, maşinamız yondu, o ketti maşinamız, ben öyle geldim işsiz kolamız deyip, ben öyle geldim maşinadan vazgeçemez, 5 gün mobayinada nemeler de öylemedim, 5 gün mobayinada anam, kalladı nema fikirler kemedi. Albatta bu hali bu prosta maşina yondu. Albatta ben öyleyman bundan kiyinem yana diagnostika kılamız, köramız. Ma fikirlemeyman şu birden bugün yondursak zor bir kitat edip. No, harakat, harakat. Kimde kim harakat kısa, yetemem desa yetadı. Fakat harakat kılış gerek halos. Motivasyon bu. Harakat kılınlar, olduğunu karar. Gapımda davamı hazır çeşitli töktüğümüz narkını aytamaslardı neşbülüge düşkanımdı. Videomuzda okurgi kısmı boya ustoga maşına tuzatış manga neşbül düşadı. Aytin deganımda aytmadılar. Aytdılar ki işte hamaga her hıl narkta çıkadı. Aytkanları da şu 500'dan 7000 dolar atrofide çıkadı dediler. Lakin ben aittim ki sizlere ben özümdekini aytaman dedim. Özümdekini. Ben de bitti şu suvdu içiyle çömülüp çıkanımız suvdu içiyle çömülüp çıkanımız işonun 1700 plus ana moyka çöptü. 1700 plus moyka. Şunun haydovchilar toychoqlaringni ehtiyot qilinglar. Suvni ko'rganda yaqinlashmanglar. Usto aytganidek, xavfsizlik o'zimizni himoyalashimiz, o'zimizni xavfsizligimiz nomer 1. Searchni ko'ramizda yugurib boramiz, search ish zo'r bo'ladi deb. Lekin searchni ko'ramizda mana bu yerda mana bu pulni chiqarib yuboramiz. Sizler için kunlar mobaynıda uşbu videolarda oluşka harakat kıldım. Videonu oganım, vaktimde ketkenim, montaj kıganım, YouTube'da koyganımlarım için pasta subscribe noktasını bosunlar. Like noktası bosuş sizlerden aylansın. Bosup kıyınlar, şinasa ketmedi sizlerden, sizler pul vermezler. Bosunlar. Davaydı sizler bilen, Jahongir. Oxirgi gapim kulamizda ishni oldinga qarab davom ettiramiz.